Assalomu alaykum azizlar, yana bir fazli xonadonda 38 kvadrat bo'lgan abamiz tugatdik, pol kirasiga ugonligini qo'yib berdik, tiyaga qilib 40 mingdan oshishi bo'ldi bu kvadratiga. Kiraskalar bilan 1 million 600 ming oshishi o'sha kelishilgan, mana qilib berdik. Patologimiz 800 mingga tushgan, ustalarimiz o'zlari keltirib shunday fanerni ustidan qotirib berishdi. Materiallar olib kelib, dekor plus MDF gul ishlatishgan xizmat haqqi bilan 12 kvadrat. 4 ga ushbu. 4 ta rulni oldik, 2 kvadrat o'sha rasxatlarga ketdi, qolgan hammasi 100% yetdi. Aboyimiz 60 mingga kili olingan. 175 mingdan aboy rulni olindi. Qarshi shahri Edi savdo majmuasi. Ushbu zakaz Qashqadaryo viloyati Kasb tumanida joylashgan. Telefon raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. WhatsApp, Telegram ulangan 2024-yil uchun zakaz olamiz. Hamma ishiga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Barcha xizmatlar mavjud.